Assalomu alaykum muhtaram muxlislar. Tambur chizgilari mavzudagi suhbatimizni davom ettiramiz. Mana hozir suhbatimizni navbatdagi qismiga, navbatdagi soniga bir guruh sozandalar, san'atkorlar kelib qo'shildi. Ular aytilgan fikrlarni amalda, ijodda ko'rsatib beradilar va shu bilan tambur haqidagi mulohazalarimiz, bilimlarimiz sal kengayib boradi. Endi oldingi ko'rsatuvda aytilgan fikrlarga kichkinagina xulosa qiladigan bo'lsak, bevosita tambur chizgilariga aloqador bu shundan iboratki, tambur chizgilari musiqani 5 ta jihatini aks ettiradi. Birinchi jihati bu nomlanishlar. Bu ham nihoyatda muhim narsa. Mana masalan har bir o'zini ilmiy risolada o'zini istilohiy tizimi bo'ladi. Masalan bod dedi, jins dedi, jam dedi. Bu yerda ham o'zini istilohiy tizimi bor. Nomlari bor. Buni maxsus ilm deydi va uni nominologiya deydi. Ya'ni o'sha ko'rsatmalar, nomlar nimadan iborat ekanligini. Chunki tambur chizgilarida butun maqomlarni, uni tarkibiy qismlarini, ashullar qismlarini, cholg'u yo'llarini nomlari birma-bir ko'rsatilgan. Va bu nomlar xalq tilidagi avom yo'llardagi nomlardan albatta o'zini ilmiy asosi bilan farq qilinadi. Har bir kuy o'zini nomi bilan aytiladi. Qaysi maqomga mansub va qaysi usulda ijro etiladi. Ikkinchi jihati bu parda jihati. Biz yuqorida aytib o'tdikki, parda bu asosiy musiqiyni asosini bildiradigan narsa. Navo, buzruk, ushoq, bular pardalarni nomi, parda tizimining nomlari. Keyin usul. Usul o'sha bevosita har bir qismning ismi. Masalan, peshrav, gardun, muhammas, nasr, talqin va hokazo. Har bittasini ma'lum usuli bor. Uchinchi jihat bu so'z matnlari. So'z matnlari. So'z matnlari ham nihoyatda muhim. Va tambur chizgilarida so'z matnlari shunday mukammal va o'rnida berilganki, u xuddi o'sha biz yuqorida gapirgan Marog'iy Kavkabiylarning risolalarida qanday ilmiy yondashuv bo'lsa, berilgan xuddi shunday ilmiy yondashuv asosida qilingan. To'rtinchi jihat bu tambur chizgilarining nima deydi? Sintaksisi. Sintaksis degani bu nahv fani deyilgan. Ya'ni kuy jumlasi nimadan tuzilgan? U jumlalar qo'shilib nima paydo bo'ladi? Xona paydo bo'ladi, xonani ichida xat paydo bo'ladi, xatni tarkibi bo'laklari nim xat paydo bo'ladi va shunday har bittasini nomlari bor. Tuzilmalarining har bittasini nomlari mavjud. Endi ana shu aytilgan gap so'zlarni hammasini bir joyga diqqatimizni jamlab bevosita amaliyotga qaratsak fikr zikrimizni va tambur chizgilari amaliy ehtiyojlardan paydo bo'lgan yozuv tizimi ekanligini bilib olishga harakat qilsak. Hozir men bugun ishtirok etayotgan sozandalarni oldin sizlarga tanishtirib o'tay. Mana nimada ekranda ko'rinib turgan doira qo'llarida katta ustoz maqom ilmini, tambur chizgilari ilmini bugungi kundagi eng yetuk bilimdoni ustoz
Rustam Boltayev bo'ladilar. Yonlarida ularni o'g'illari Umidbek Boltayev, Rustam Boltayev ham, Umidbek Boltayev ham bular hozirgi zamonaviy so'z bilan aytganda universal musiqa. Chunki ularni nazariy ilmlari ham puxta, amaliy ilmlari ham puxta. Ular bir qancha cholg'u sozlarida chalib ko'rsatishi mumkin. Torda, dutorda, tamburda va boshqa rubobda, udda va ashulla yo'llarini ham o'zi ovozi yetgancha xirgoya qilishlari mumkin. Kichik ovozda aytib berishlari mumkin. Va nihoyat bugungi suhbatimizda katta bir xofiz. Bugungi paytda yetuk xofiz Ochilbek Matchonov ijro etgan. Ishtirok etyaptilar. Uni ovozi ham, cholg'u sozi ham, ijrosi ham, maqomlarni tushunishi ham, fahmi ham ancha ustoz darajasiga yetib qolgan yetuk xofiz. Ana endi bir boshdan so'zimizni davom ettirib, o'sha tambur chizg'ilari to'g'risida qanday ishlar qilinganligi va bugun nimani amalda ko'rsatish haqida qisqa bir mulohazani, ma'lumotni ustoz Rustam Boltayevdan eshitsak. Rahmat. Assalomu alaykum. Mana atalarimiz aka aytganlaridek, mana Xorazm 6.5 maqomni tambur chizg'ilarida muhrlagan ekan. Bizgacha yetib kelmagan ba'zi bir chalg'u kuylar bor. Nomiga, usuliga yetib kelmagan an'analar usulida. Bizlar shularni mana hozirgi kundagi zamonaviy nota yo'llarga o'girib ko'rib, shundan bir ilhom olib, bir kichkina bir bo'lagini sizlarga namoyish qilmoqchimiz. Bu Xorazm 6.5 maqom rost maqomidagi peshlavi Gardun. Endi bu Gardun deganlar bilamizki, bu falakning gardishi, ya'ni aralash o'lchov 2-4 3-4 o'lchovi almashib keladi. Mana shu kuyni hozir ijrosida ko'rasizlarki, usul bilan ohanglar bir-biriga shuning mutanosib bo'lib kelganki, buni usuldan ohangni ajratib bo'lmaydi. Mana eshitib ko'ringlar shu marhamat. Thank you.
Makam iki akımdan ibaret. İki derya. Kelib bir ummonga quyiladigan iki daryo. Biri cholg'u kuylari, biri ashula yo'llari. Qaysi biri uni katta, qaysi biri kichikligi sozandalarni iqtidoriga, eshituvchilarni talab va ehtiyojlariga bog'liq. Mana buni oldim biz rost maqomidan boshlang'ich o'sha birinchi maqom hisoblanuvchi ros maqomidan bir kichkinagina lavha boshida ijro etiladigan peshravi gardun degan qismni eshitdik. Agar umuman to'liq oladigan bo'lsak, mana shunday qismlar undan katta va undan ham katta qismlardan 18 ta qism mavjud ros maqomida. Yani bunu özü bir katta bir dostan, çalgu yolu da ifadelengen katta dostan. Ana indi aşulla yolu gütemiz. Aşulla yolu albatta nisbatan müstakil. Birinciden bu yerde söz matni koşuladı. Avaz icrası koşuladı. Albatta unga jo'r bo'ladigan cholg'u sozi ishtirok etadi. Lekin umumiy qonun shu asosiy aytilgan parda, usul, so'z matni. Misol tariqasida navo maqomining boshlang'ich qismi. Har qanday boshlang'ich qism Xorazm uslubida shunday maqomi nomi bilan ataladi. Masalan, rosta rost deyiladi. Rost maqomi. Navoda navo maqomi. Segohda segoh maqomi. Lekin u unisi ham bunisi ham cholg'u yo'lida bo'lishi mumkin, ashulla yo'lida. Lekin ular bir-birini takrori emas. Parda bir, lekin ohanglari, tuzilishi, yo'l-yo'riqi bir-biridan farq qiladi. Müstakil badi asarlar. O ovoz yo'llarini ijro etish uchun eng birinchi omil albatta bu tabiiy ovoz. Katta ijro diapazoniga ega bo'lgan. Deyarli 2 oktava hajmidagi ovoz olinadi. U 2 oktavani ichida ravon yurishi kerak. Ana shu ravonlikka qarab hofizni ustozligi belgilanadi. Endi mana bugungi kunda ana shu hofizlik yo'lidagi bir yuqori bosqichlarga ergashib borayotgan Ochilbek Matchonov ijrosida navo maqomini, ya'ni navo maqomining boshlang'ich qismini va unga bir ergashuvchi mustahzot ismini eshitamiz. Thank you.
Şu yerde oturgan Açıl Bek, Ümit Bek, Ustaz Rustam. Ularga rahmet deyimiz, rahmet deyimiz, rahmet deyimiz ve ana endi bir katta kiriş kısmını şu bilan yakunlab keyingi suhbatlarımızda her bir kichkina alohida alohida mavzular, çalgu sozlari, büyük musiqa shunoslar, qopuzlar, çalguvchilar ve O'zbek musiqasi tarixida yorqin
iz qaldırgan şəxslər haqqında suhbatımızı davam etdirəmiz. Etibarlarınız üçün rəhmət.